Assalomu alaykum, teletomoshabinlar. Bugungi mavzumiz aktual muammolardan biri gana artroz, koksa artroz kabi kasalliklar yuzasida bo'ladi. Bu kasalliklar oxirgi paytimizda, oxirgi 2 yil, 3 yil ichida viruslarning ta'sirida, trombalarning ta'sirida avj olib ko'p hollarda bemorlarning oyoqlarini bukishi va yozishi qiyinligi, harakatni cheklanishi, oqsoqlanish, og'riq kabi sindromlar bilan yuzaga kelib qoldi. Bu bemorlarimizni davolashda dori-darmon vositalaridan tashqari bo'g'imlarga plazma quyishi, bo'g'imlar yuzasini silliqlovchi bo'g'im suyuqliklarini quyish, giaron, gialuronik kislotalar, gialuron xondra kabi bo'g'im suyuqliklarini quyish bilan kasallikni darajasi yengillashtiriladi. Bu kasallikka ko'pgina medikamentoz dorilarning ta'siri yaxshi natija bermaydi. Shuning uchun kompleks davolash talab qilinadi. Kompleks davolash turlariga bo'g'im suyuqliklarini quyishi, bo'g'imlarga plazma, o'zlaridan olingan qonlarni plazmasini olish natijasida hosil bo'lgan suyuqlikni quyish va medikamentoz dori-darmonlar, fizioterapiya muolajalarini qilish bilan kompleks davolash natijasi ko'riladi. Kasallikni og'ir formalarida albatta endoprotezlash, ya'ni bo'g'imni sun'iy bo'g'im bilan almashtirishga to'g'ri keladi. Bo'g'im yuzasidagi kasalliklarni darajalari bo'yicha 3ta darajaga bo'linadi. Yengil, o'rta va og'ir darajalar. 3ta darajasini rentgen holatda va mulyaj holatlarida ko'rsatib, hozir tushuntirib beraman. Bu suratimizda bo'g'im sog'lom tizza bo'g'imi hisoblanib, bo'g'im yuzasi silliq, bo'g'im ochiqlik yoriqlari me'yorida bo'ladi. Ammo o'tkir ketishi, ya'ni kasallikni boshlanish davrida bo'g'imda tog'li qismlarining yarachalarini hosil bo'lishi, bo'g'im yoriqlarining biroz qisqarishi, meniskus sohasining ezilishlari kuzatiladi. O'rta darajasida bo'g'im yaralarini yanayam kattalashishi, bo'g'im yuzasidagi tog'liklarni destruksiyasi, ya'ni sifat darajasi o'zgarishi, bo'g'im yoriqlarini yanayam torayib borishi, yengilgina chekkalaridagi astatitlarni hosil bo'lishi bilan surunkali, ya'ni o'tkir sut turidan keyingisi surunkali turiga o'tgan kasalliklaridan bulardan astatitlarni yaqqol namoyon bo'lishi, bo'g'im yorig'ini mana shu rentgen surati kabi kichiklashib ketishi, bo'g'im yorig'ini chekkalarida astatitlarni hosil bo'lishi, ya'ni xalq tilida tuzlar deb ataladi. Shu astatitlarni hosil bo'lishi kuchayib, bo'g'im harakatlarini cheklaydi. Bo'g'imning yuzasini torayishi, bukilib yozilishini cheklaydi. Bunday bemorlarga albatta bo'g'im suyuqliklarini quyish, plazmalarni quyish yordamida katta o'zgarishlar, natijalar kelib chiqyapti. Bemorlarimiz xursand, sababi dorisiz, boshqa medikamentoz dorilarsiz o'zgarish bir kun, ikki kunda yaqqol bilinyapti. Bunday o'zgarishlar faqatgina tizza bo'g'imida emas, chanoq son bo'g'imida, oyoqni kaft bo'g'imlarida ham uchrashi kuzatiladi. Chanoq son bo'g'imidagi o'zgarishlar tog'li qismini, bo'g'im yuzasini torayishi harakatni keskin cheklashga olib keladi. Bemorlarimiz yurishga, o'tirishga, oyoqni oldinga cho'zib turib harakatlanishga juda qiyinchiliklarda ro'para kelishadi va bu davolash muddati uzoqroq bo'lishi mumkin. Sababi, birinchidan, beka quyiladigan suyuqliklarimiz to'g'ridan-to'g'ri bo'g'imga kirish uchun bo'g'im yuzasining kichikligi muolajalarimizga to'sqinlik qilishi mumkin. Bo'g'im yuzasining ichiga qilingan suyuqliklar, plazmalar natijasida yengil darajasi birinchi, ikkinchi darajasiga o'tish koksartroz deb aytiladigan kasalliklarni bartaraf qilish mumkin. Oyoq kaftida uchraydigan, barmoqlarda, oyoq kaft suyaklarida uchraydigan o'zgarishlar bo'g'im yuzasini torayishi va bo'g'imdan oyoqlarni barmoqlarini asosiy falangalaridan chiqib ketishlari, turli xil deformatsiyalarga
olib kelib, ular yurishga qiynalishib, bemorlarni oyog'ini qo'ygani ertamanda ayniqsa yurib ketishlarini qiyinchilikka olib kelishi kuzatiladi. O'zgarishlar yaxlit muskul suyaklarda ko'rinadigan shpora deb nomlangan kasalliklar bo'lib, bu yerda ham osteofitlar tovonning yuqori yuzasi va pastki yuzasidan o'sib qolishi kuzatiladi. Bu o'sib qolish suyakchalarni o'sib qolishi, ya'ni tuzlarni hosil bo'lishi, ayoqni ertamanda bosib ketishi, rost mana harakatga keltirishi qiyinchilik olib keladi. Bu kasalliklarni davolanish agar kechiktiriladigan bo'lsa, yurishga, kechqurunga borib, ertamangacha shunaqangi og'riq chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Bemorlar og'riqdan aziyat chekishi kuchayib boradi. Chanoq son bo'g'imlariga plazma qo'yishimiz uchun apparatida son suyaklarining boshchasining joylashishi ko'rib olinadi. Boshchalarning konfiguratsiyasi, osteoporotik belgilar va bosh sohalari uzi qilib ko'rilganda yaqqol namoyon bo'ladi. Plazma qo'yish uchun uzi apparati yordamida ko'rilgandan keyin shu joyni apparat tagida belgilab olinadi. Shu holatda vibratsiya beriladi va vibratsiya berib turib, ukolimizni qanchalik to'g'ri ketayotganligi aniqlanadi. So'ngra belgilangan joydan plazma va bo'g'im suyuqligini yuborishimiz mumkin. Bo'g'imlarga plazma quyish uchun bemorning qonidan venoz qon tomiridan 10 ml miqdorida qon olinib, maxsus steril probirkalarga quyiladi va sentrifugamizda 3000 obrotda 5 minut davomida sentrifuga qilinadi. Sentrifuga qilingandan keyin ermassani pastga cho'kishi va plazmani yuqoriga chiqib ajraladi. Bemorning chizzasini yarim bukilgan holatda, chizza bo'g'imi yarim bukilgan holatda, bo'g'imning o'rtasidan mo'jal holat qilib turib, shu yerga oldin namakin yordamida og'riqsizlantirib, bo'g'im yuzasi bo'g'im ichiga tushiladi va plazma yuboriladi. Bo'g'im suyuqligi, ya'ni gialuron xondra kabi bo'g'im suyuqliklarini quyish xuddi shunday vaziyatda amalga oshiriladi. Tizza bo'g'imining osteoartrozi bu bo'g'imlarning og'ir kasalliklari hisoblanib, bukilishini cheklanishi, ozilish oxirgacha bo'lmaydi, oyoq to'g'rilanmaydi. Bo'g'im yuzasidagi harakatda xurslar, ya'ni g'isillashlar bo'ladi, og'riqlar bo'ladi. Yon tomondan shunday holatda ko'rganimizda va bukib ko'rganimizda hamma harakatlarimiz og'riqli kechadi. Bu bemorning yurishiga, oyoqlari bilan buklanib o'tirib turishi, harakatni cheklanishi 100% kuzatiladi. Hurmatli teletomoshabinlar, bugun mana bo'g'imlarda uchraydigan, yirik bo'g'imlarda uchraydigan kasalliklar, ganaartroz, osteoartroz kabi kasalliklar bilan tanishdik. Yanagi mavzumiz bolalarda bo'ladigan tug'ma nuqsonlar to'g'risida, ya'ni son suyaklarini tug'ma chiqig'i, chanoq son bo'g'imlarining displaziyasi, tug'ma maymoqliklar, shu jumladan orttirilgan kasalliklar, bolalardagi oyoqlarning varus va valgus deformatsiyalari haqida so'z yuritamiz.